Fayzimizni bersin, a. Сразу tushib оружие ni olib turib, kutib o'tiramiz kimdirlar tushishini. И бля, брат lar, qayerga ketyapsizlar? Oh, oh, xush kelibsizlar, брат lar. O'riklaringga ham otib qo'yay. Botlarning ajali yo'lga chiqdi. И o'xshamay qoldi. Endi boshqatdan, boshqatdan. Oppa, ketdi. Botlarning ajali уже yo'lda. O, блядь, o'zi men sirkka borishim kerak ekan, блядь, mahoratlarimni qaranglar zo'rligini. Oh, бля, balandlashib ketdik, parashyutni yoqamiz. Сразу qo'ndiramiz keyin. Shu botni otaman deb tursam, buni sherigim otib qo'ygan ekan. Assist bo'ldi, блядь. Shu botga ham qo'ymanglar menga. Hello, братан, nima gap? Siz charchamasdan ishlaysiz. И, блядь, urib qo'ydi. Yo, yo, bu yerda ko'tarish xatoda, ichkariga kirib bemalol bo'lib ko'taramizda. Eson-omon o'zimiz ko'targanimizdan keyin аптечка ham urishimiz kerak обязательно. Аптечка ni ham urib oldik. Endi оружие larni o'qlab olamiz. O'tirib turib bitta qaraymiz. Прицел lab ko'ramiz, hech narsa ko'rinmaydi. Yana bitta qaraymiz. Iye, qani bu, брат? Nima chiqmayapti? O, брат, chiqdi. Chiqdi. Ot! Iye, блядь, komandasi yopilib ketdi. Sharpani ko'rganmisiz, брат? Sharpa. Iye, uzr, брат, uzr. Добить qilish shart emas, uzr. E, ana bu qizni ham foydasi tegar ekan a menga. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, kanalga obuna qo'yish unutmang. Videoning davomi profilda. Baby.